بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حق سبحانه وتعالى نين توفيق هداية وإناية بلن بغن بعض ملاحظات بعض سوال جواب لرغي إن شاء الله تختلمز مناسبت لرمز خمبار إن شاء الله صحبت دوام ده مناسبت لرنا هم يبلشب أتمز بعض سياسي قرشلر توغرسو ده هم fikr almashamiz inshaalloh. Avvalo telegramdagi savollarimizga to'xtalib o'tsak, vaqtimiz yetsa, bemalolroq bo'lsak inshaalloh jonli muloqotdagi birodarlarimiz, bog'langan do'stlarimizdan ham kelgan savollarga inshaalloh munosabatlar bildiramiz. Xo'p. Savollarimiz. Savollar. Salom aliklar ko'payib ketdi. Xo'p, savol beryaptilar. Assalomu alaykum domla. Farzand tug'ildi. Masalan, kechqurun 10:30 da tug'ilgan. 7 kunda sanab qo'y so'ysak, qaysi kundan sanaymiz? Kechasi tug'ilgan kuni birinchi deb sanaladimi? Keyin qo'y so'ysak nima deb niyat qilinadi debdilar. Farzand tug'ilganda o'g'il bo'lsa 2 qo'y, qiz bo'lsa 1 qo'y so'yishlik to'g'risida hadis shariflar vorid bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning o'zlarini ham Imom Hasan, Imom Husaynlarga aqiqa qilganlari to'g'risida asarlar vorid bo'lgan. Ba'zi sahobalardan ham bu narsalar vorid bo'lgan. Fuqaholar, mujtahid imomlarimizning o'rtalarida bo'lsa biroz ixtilofli mavzu bu. Bizni Hanafiylarning mutaqaddimlari zavohir rivoyatlar Imom Muhammadning kitoblarida aqiqa qo'y so'yishlarini nasx bo'lgan deydi bizni fuqaholarimiz, hanafiylarimizning boshlari, mutaqaddimlari. Uzotlar qo'y so'yishlik, qo'y so'yish orqali ajr, taqarrub hosil qilish ma'nosi qurbonlik joriy bo'lgandan keyin qolganlari nasx bo'lgan deyishadi. Chunki qurbonlik oxiri, eng oxirida vorid bo'lgan, qolgan qo'y so'yishlik ma'nosidagi, jonliq qon chiqarish ma'nosidagi ibodatlar hammasi nasx bo'lgan deydi. Bunga yetarli dalil, yetarli quvvatli gaplar bor. Lekin mutaaxir ulamolarimiz hanafiylarning o'zidan, jumhurning boshqa 3 mazhab mujtahid imomlarimizning qavullariga ko'ra ba'zilar vojib deydi, ba'zilar sunnat muakkada deydi. Bizni ulamolarimiz mustahab deyishadi. Qo'y so'yish aqiqa ma'nosidir. Farzand tug'ilganda farzandga o'sha 7 kunligida, 7 kunligida qo'y so'yishlikni afzal deydi fuqaholarimiz. U 7 kun qanday hisoblanadi desa, umumiy qoida shu. Tug'ilgan go'dak haftaning 7 kunini ko'rish kerak. Dushanba kunduzini ko'rsa, shu bilan 7-chi kun qachon bo'ladi desa, yakshanba bilan tugaydi. Yakshanbaning kunini ko'rsa bo'ldi. 7 kunni ko'rdi. Haftaning 7 kunini ko'rishligi bilan u bola 7-chi kunni 7 kunlik hisoblanadi. O'sha kunni mo'ljallab qo'y so'yiladi, sochini olib turib, og'irligida ko'mish sadaqot qilinadi,
ozon takbir aytish bor yoki ism qo'yish, shunga o'xshagan narsalarni aqiqa marosimlariga joriy qilishlik bo'ladi. Xo'p, demak, kechqurun tug'ilgan bo'lsa, o'sha kechasining kunduzi birinchi kun hisoblanadi. Bu yerda aytibdilar, masalan, dushanbaning kechquruni tug'ildi. O'zi asli dushanbaning kechquruni deganda bizni hozirgi urfimizda seshanbaning kechquruni dushanba kechqurun deymiz. Mana hozir qaysi kunning kechasi bugun? Desa, aksar odam aytadiki, bugun jumaning kechasi deydi. Yo'q, bugun juma emas, juma tugadi. Jumaning kechasi kecha edi. Kunduzini o'tkazdik, jumani o'qidik, hozir shanbaning kechasi. Shanbaga kirib keldik. Mana hozir shanba bugun tug'ilgan bo'lsa, ertalab shanbaning kunduzini ko'radi, bir kunni ko'rdi. Shu bilan kelasi kelyapgan juma kunida u 7 kunlik hisoblanadi. Demak, o'sha 7 kunligini hisoblab, shuni mo'ljalida aqiqa ga atalgan qo'yni so'yish mumkin. O'g'il bolalariga 2ta, qiz bolalariga 1ta deyishlikdan bu qavliy sunnatda joriy bo'lgan, lekin amaliy sunnatga ko'ra payg'ambar alayhissalom o'zlari 1ta so'yganlar. Amaliga ko'ra o'g'il bolaga ham 1ta so'ysa joiz bo'laveradi. Xo'p, Rahmiddin Hamidov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Biz Rossiyada ishlaymiz. Jumaga borish imkonimiz yo'q. Peshin namozini jamoat bo'lib o'qisak bo'ladimi debdilar. Bir ma'noda bo'ladi, lekin juma kunida juma namozini o'qiy olmagan odamlar alohida o'qishligini afzal deydi. Endi juma farz bo'lmaydigan joylar bor. Juma farz emas, qanday ma'noda? Jamoat juma jami masjid yo'q. Oddiy mahalliy masjidi bor-ku, lekin juma o'qilmaydigan masjid bor. O'sha joyda namozlarini 5 vaqt namozlarini o'qib turgan odamlar bor. Ular jamoat bo'lib o'qsa zarari yo'q. Lekin jumaga imkoniyati bor odam jumaga bormasa, keyin qolganda jamoat bo'lib o'qimagani afzal. Xo'p, sinovli dunyoda sinalmoqdamiz degan profil bor ekan. Shu profildan savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Hasan tabib degan odam chiqqan ekan. Davolash jarayoni shariatimizga muvofiqmi, yo'qmi? Oldindan rahmat debdilar. Bu odam to'g'risida bizni zikr ahlidan so'rang. Jamoamizni maqolasini qo'ygan edik. U insonni islom ta'limotidan, Qur'on tajvididan biroz uzoqroq ekanligini guvohi bo'lganlar va o'zimiz ham eshitib ko'rib bilyapmizki, u qadar emas. Undan tashqari tibbiy fanning o'zini qonun qoidalari bor. Tibbiy fanga muvofiq bo'lgan qonun qoidalarga amal qilmasdan turib, qo'lini insonning boshiga qo'yib turib, bunda shunaqa davlaniya bor ekan, jigariga qo'yib ko'rib, jigarida falon kasal bor ekan, o'pkasiga qo'yib ko'rib, falon narsa bor ekan deyish, bu ilmiy haqiqatni ifoda qilmaydi. Ilmiy haqiqat emas, ya'ni tibbiy fanda bunday diagnoz yo'q. Bu ajabtavur olam shumul odamlariga ko'rinib, asosan sodda o'sha kasal bo'lib qolgan paytida qattan shu davo bo'lsa, shuni ilinjida qayerga borsa boraman deb turgan odamlarga bu qilinayotgan g'ayrioddiy, xariqa oda bir odatdan tashqari, sababiy dunyoning qonuniyatiga bo'ysunmaydigan ishlarni bunaqa qilib ko'rsatishligi o'zi bu odamning shar'iy nuqtai nazardan qilayotgan ishi joiz emasligini bildiradi. Davolanibdi-ku falonchi, pistonchi davolanibdi-ku degan gaplar bir insonning noshar'iy ishlarini oqlashga dalil bo'lmaydi. YouTube'ga 1000ta post qo'yadimi, odamlarni 100 mingtasini gapirtiradimi, bular dalil bo'lmaydi. Ilmiy asosga, ilmiy shar'iy nuqtai nazardan, tibbiy nuqtai nazardan asosga bo'ysunmagan metafizik narsalar, ya'ni qandaydir insonlarning ishonchiga kirib, ularning ishonchini suiiste'mol qilish orqali bu ishlarni qilish yaramaydi. Ba'zi odamlarning tuzalib qolishligi tabiiy. Abu Dovudda bir hadis bor.
shu bir ayolni yahudiyga borib dam soldirib kelganligi va ko'zining yoshi to'xtamay oqaverganligi sababli dam soldirsa tuzalib qolganligini aytganda u shaytondan deganlar. Ko'rinishidan tuzalib qolganga o'xshab falonchi ajoyib ekan, pistonchining tabobati ajab tovur ekan deb unga ishonib bor budini o'shanga sarf qilib turli xil ilmiy asoslardan chekinib bunaqangi sodda, bunaqangi arzon o'yinlarga tushib qolmaslik kerak. Biz qadimdan ilmning asosiga, ya'ni fundamentiga asos solgan millatmiz. Islom ummatimiz biz. Biz qilayotgan ishlar, biz ajdodlarimiz qilib ketgan ishlar ilmga asoslangan. Ilmning ustiga qurilgan. Qandaydir metafizik urinishlar bilan isiriq tutatib, chiroq yoqib, faqat shu narsalarni o'zigagina bog'lab qo'ygan emas. Moddaning, mikrobning, virusning ilk kashfiyotchilari musulmonlar bo'lgan. Ibn Sino virus mikrobning harakatlanadigan jonzot ekanligini isbotlagan ilk tibbiy maydonda, tibbiyot olamida Ibn Sinoning katta yutuqlaridan biri. Mikrob jonli narsa bo'lganligi uchun, harakatlanadigan narsa bo'lganligi uchun, demak, mikrobni yo'naltirish, to'xtatish, uni blokirovka qilish masalalariga, ya'ni bu teoriyaga amal qilish imkoni bo'ladi. Mikrobni bilmasa, virusni bilmasa, qo'lini boshiga qo'yib turib, boshingizda shunaqa narsa bor ekan deb odamlarni psixologiyasiga bunaqangi yolg'on, arzon fitna o'yinlarini o'ynashlikka biz odamlar ham yo'l bermasligimiz kerak. Tibbiyot bu fan, bu ilm. Yozib qo'yibdi, o'shani reklamasini ko'rsatishdi. Uyiga yozib qo'yibdi Hasan tabibni. Buni qo'lida Iso alayhissalomning qo'li bor. Qanaqasiga Iso alayhissalom qo'li bo'ladi unda? Qanaqa? Shunaqa guvohliklar ham bor. Qanaqa guvohliklar? Bordik Hasan tabibni oldiga, 3 kundan keyin otamiz yoki tog'amiz o'tib qoldi, dunyodan o'tdi, o'ldi deyapti. Ularni reklamasi ommalashmaydi. Nimaga? U odamlarga kerak emas. Odamlarda ishonish, o'zini o'zi ishonishga majburlash bor. Tuzalganini eshitib xursand bo'lsa. Masalan deylik, Alloh ko'rsatmasin, bir odam rak, o'limi aniq, ko'rinib turibdi, davosi yo'q, o'tib ketgan. Shu odamga bor budingni ber, falon narsa qilsang tuzalasan desangiz, bor budini beradi. Lekin ilm, taraqqiyot, ilm asosiga ko'ra u tuzalmaydi. Odam o'sha odam ishongisi keladi. Shuning uchun psixologik jarayonlarga aldanmaslik kerak. Endi ba'zi odam tuzalib qolishi mumkin. Tabiiy tuzalib qolishi mumkin. Tuzalish asnosida turgan bo'lishi mumkin. Keyin yana psixologik jarayon bu joyda kelgan bemorlik ma'nosida kelgan odamlarning aksarida topilishi mumkin bo'lgan kasalliklar, aksarida amalda ko'rinishi mumkin bo'lgan kasalliklar insonning yurish turishi, ko'zi, qoshi, rangiga qarab taxmin qilinsa, 60% to'g'ri chiqaveradi. Biroz shu bemorlar bilan muloqotda bo'lavergani uchun bunaqa narsalarda 60% natija topsa, bu natija hisoblanadi. 40% odamni gapini hech kim eshitmaydi. 60% odam reklama uchun yetadi. Butun hamma yoqqa Hasan tabibni falon chiqib qo'yishadi. Biz ilmiy asosga murojaat qilishimiz kerak. Ba'zilar aytayapti, falonchi o'g'lim kasal bo'lib qoldi, shunga Qur'ondan dam solyapman, Qur'on shifo-ku, deyapti. To'ppa-to'g'ri, Qur'on shifo. Bunga hech biz inkor qilmaymiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni ruhiy va badaniy ma'noda shifo ekanligiga oyati kalimalarda bir qancha joyda zikr qilgan.
Lekin insonni kasal bo'lsa davolanishga ham buyurgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har bir kasallik Allohdan va har bir kasallikning davosi ham Allohdan deganlar. Davolaninglar deganlar. Biror bir dard yo'qki, uning davosini Alloh tushirmagan bo'lsa. Mana shu hadis butun boshli islom ummatining tibbiyot sohasida dunyoning peshvolari bo'lishiga sabab bo'lgan. Nimaga? Ummati Muhammad har doim tibbiy ma'noda ilmiy asoslarga albatta bu kasallikning davosi bor degan e'tiqod iymon bilan kirishgan. Demak, shu hadisga ko'ra rakni ham davosi bor. Shu hadisga ko'ra spitni ham davosi bor. Vaboni ham dunyoda davosi yo'q, dori kasallik yo'q. Faqat uni topolmayapmiz biz. Mana bu ruhni, mana bu shijoatni islom iymoni bergan. Payg'ambar alayhissalomning gapida yolg'on bo'lishi mumkin emas. O'sha narsalarga undagan turtki bo'lgan, insonni iymoni bunga turtki bo'lgan. Al-habbatu savdo dawa min kulli da degan hadis bor. Habbatu savdo qora sedana, qora dona har bir kasallikka doridir degan hadis bor. Al-habbatu savdo qora urug' dawa min kulli da har bir kasallikka dori. Mana shu hadisni o'rgangan musulmon ulamolar, demak, bu sedanada, qora sedanada har bir kasallikka dori bo'lish kerak. Bugungi kunda yechilmayotgan kasalliklardan biri nima? Biri shu rak kasalligi. Xo'p, rakni davosi sedanada bormi? Bo'lish kerak, Rasululloh aytayaptilar har bir kasallikka. Spid asosiy kasalliklardan, sahar kasalligi asosiy kasalliklardan, bugun ko'p tarqagan kasalliklardan. Mana shu kasalliklarning davosi sedanada bo'lish kerak. Qattiqin deb qidirilishgan, izlanishgan, oxiri topishgan narsa shu bo'ldiki, qora sedanada inson immunitetini qaytadan shakllantiradigan qobiliyat bor ekan. Immunitet insonda shunday reseptorlar bor, ya'ni insonning o'zi jasadida doimiy suratda insonga kirib kelayotgan mikroblarga qarshi kurashadigan immunitetlar bor. Immunitetlarning ham turlari bor, nechchi xil turi bor. Mana shu turlarni qayta shakllantiradigan, ya'ni sodda qilib aytganda askariy quvvat beradigan modda bor sedanada. Har bir kasallikka dori degani immunitetni kuchaytiradi degan ma'noga ham dalolat qiladi, deyapti tibbiyot. Ya'ni spid kasalligining asosiy muammosi nima? Immunitetlar ishlamay qolishligi. Rak kasalligining asosiy muammosi nima? Kelib chiqishini hech kim bilmaydi. Kelib chiqishini bilganda edi, davo topardi deydi. Tibbiyot bugun shunaqa deydi. Nimaga rakning davosini biz topolmayapmiz? Chunki kelib chiqish sababini topolmayapmiz deyishadi. Taxminlar hammasi, falon narsani yesa rak bo'lar ekan, bular hammasi taxminlar. Rakning kelib chiqish sababi hammasi immunitetga borib taqaladi. Immunitet hali to'liqlikcha o'rganib chiqilmagan mavzu. Habbatu savdoda shu. Habbatu savdo musulmon insonning tushunchasiga ko'ra har bir kasallikka dori. Shuning uchun sog'lom odam ham har kuni habbatu savdodan yeb turishligi manfaatli. Demak, umumiy xulosa shu. Falon tabibga borsa shariatga muvofiqmi, piston tabibga borsa shariatga muvofiqmi degan savollar biroz nisbiy savollar, ya'ni to'g'ri yo'naltirilmagan savol. Shariat tibbiyotning zamonaviy texnologiya, zamonaviy taraqqiyotini har doim tan oladi. Shariat tibbiyotni butunlay o'z qo'liga olib, tibbiyot bilan ham faqat imomlar shug'ullansin demaydi. Shariat tibbiy sohalarda tabiblar, uning mutaxassislari, shu sohaga o'zining hayotini tikkan, o'qigan odamlar shug'ullansin deydi. Siz kasal bo'lsangiz, borib qattaga bir tabibga emas, to'g'ri o'qigan ilmi bor, haqiqatda shu sohaga qobiliyatini umrini saqlagan odamga uchrang deydi. Mana bu narsalarga biz e'tibor berishimiz kerak. Qachongacha bu metafizik narsalardan
oldimizda tayyor turgan moddani manfaatlanmasdan turib metafizikaga o'tib ketib qolamiz. Bu noto'g'ri. Biz aytamiz, Qur'oni Karim to'g'ri shifo, dam solsak shifo bo'ladi. Lekin tibbiy moddiy jihatdan kasallik bo'lib turganda uning muolajasini qilish kerak. Har doim misol keltiraman. Bitta misollardan biri inson qo'lini kesib oldi deylik. Kesib oldingiz. Qonayapti. Bunga nima qilish kerak? Dam soldirish kerak. Noto'g'ri-da. Qanaqasiga qo'lingizni kesib olganingizda uni qonini to'xtatishlik uchun dam soldirasiz. Yo, uni avval bog'lanadi. Qo'lingizdan kelsa unga dori qo'yasiz. Qonni to'xtatishlik uchun moddiy harakat qilasiz. Ana undan keyin shuning jarayonida Qur'oni Karimdan o'qib dam solishlikni hech muammosi yo'q. Biz hozir qo'lini kesib olgan odamniga dam solyapmiz-da. U noto'g'ri bo'ladi. Shu narsaga e'tibor berish kerak. Hasan tabib mavzusi qo'ydik, buni ko'pchilik undoq-bundoq deyapti, lekin ilmiy asosga muvofiq bo'lmasa, ularga qatnashlik to'g'ri emas. Elyor degan birodarimiz haqqimga duo qilsinlar debdilar. Inshaalloh duo qilamiz. Surrender degan profil bor ekan, savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Alloh ilmlaringizga baraka bersin. G'oya mug'oyani ichiga kirmaydigan degan gap eshitdim. Buni qanday tushunsam bo'ladi debdilar. Bu usul fiqhni istilohlari g'oya mug'oyaga kiradimi yoki mug'oyaga kirmaydimi degan mavzuda ixtiloflar bor. Bunda bir qancha tortishuvlar, usuliylarning qoidalari, bunga o'xshagan narsalar bor. Ba'zi o'rinlarda g'oya mug'oyaga kiradi, ba'zi fuqaholar usuliylar g'oya mug'oyaga kirmaydi deydi. Bu usuliy istilohlar. Biroz berib ketay. O'zbekchasiga nima? Masalan deylik, qora tul Qur'ana kullahu min fatihatil kitab ila suratin nas desa, masalan arabchasini aytyapman, masalan uchun o'zbekchasiga aytsak, men Qur'oni Karimni o'qib hammasini o'qib bo'ldim, Fatihadan Nos surasigacha dedim. Gacha kalimasi mug'oyani bildiradi. Gacha. Ya'ni o'sha Fatiha surasi bilan nasgacha o'qidim desa, fuqaholar shu yerda ixtilof qiladi. Nasni ham o'qidimi yo'qmi? G'oya, o'qish g'oyasi mug'oyani o'zini ichiga oladimi? Nas surasini ham o'qib o'qidimi yoki nas qoldimi? Mana bunda fuqaholarda ixtilof bor. Masalan, Alloh subhanahu va taolo nima dedi? Ya ayyuhallazina amanu إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق dedi. Qachon ey iymon keltirganlar namozga turadigan bo'lsanglar, faqsil yuzinglarni yuvinglar va aydiyakum qo'linglarni yuvinglar ilal marofiqi tirsakkacha dedi. Imom Shofiy shu joyda mug'oya g'oyaga kirmaydi deydi. Mug'oya tirsak kirmaydi deydi u kishi. Tirsak kirmaydi. Shofiylarning nazarida bizda ila deb tirsakni kirgizamiz, mug'oyani kiritamiz. Chunki tirsak bu qo'ldan hisoblanadi, bilakdan emas. Bizni fuqaholar lug'at e'tiboridan aydiyakum yat kalimasining asli nima? Tirsakdan to kaftimizning uchigacha, barmoq uchigacha. Shuni qo'lni tirsaklarigacha yuvinglar degani tirsaklari bilan qo'shib yuvinglar deymiz. G'oya mug'oyaga kiradi deymiz. Endi ba'zi o'rinlar bor, g'oya mug'oyaga kirmasligiga ittifoq qilishadi. Ittifoq qilishgan. Masalan deylik, bunda ham ixtilof bor ekan. Masalan aytadiki, misol uchun falonchida birdan 10 gacha pulim bor. 1000 dan 10 000 gacha pulim bor.
qanchaligi esimda yo'q. Yo 1000 dan 10 000 gacha pulim bor desa, 10 000 kiradimi yoki 9 000 kiradimi shunda? Desa shuni mana shu ham ixtilof. Bu demak usul qoidalaridan kirmasligiga ba'zi fuqaholar aytadi. Masalan, faqasilu wujuhakum va aydiyakum ila al-marofiqi. Marofiq qacha yuvinglar, tirsakkacha yuvinglar deganda tirsak kirmaydi deyishadi. Bizi fuqaholarimiz yo'q deyishadi. Kiradi. Masalan deylik, Ramazon ro'zasini Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Ramazonning ro'zasini buyurganda va atimus siyama ilal-layl degan. Mana bunda ro'za tutishlikning g'oyasi kunduziga aloqador. O'sha joyda mug'oya kirmaydi. Ilal-layl deyapti Alloh taolo. Qur'oni kechasigacha tutinglar. Kech bo'lishi bilan ro'za tugaydi. Kechasi ro'za tutishmas, kirmaydi ro'za. Ya'ni ro'za farz bo'lmaydi. Mana shunda ila ma'a ma'nosida emas. Ma'allayli emas, iloni o'zini asl ma'nosida. Mana shunga o'xshagan usuliy qoidalar talaba birodarimiz bo'lsalar kerak. Buning uchun o'sha usul kitoblarini o'qing, u ko'p takror qiling inshaalloh. Yana ham ma'lumotlar kengayadi inshaalloh. Munojat Sobitova degan profildan savol beryaptilar. O'g'irlangan narsani muhtoj odamga berilsa, muhtoj odam ham gunohkor bo'ladimi? Debdilar. Avvalo, o'g'irlik mavzusi harom mavzulardan. Haq subhanahu va taolo shar'iy nuqtai nazardan Qur'oni Karimda o'g'riga nisbatan keskin chorani buyurgan. As-sariqu, astagfirullah, as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Alloh degan. O'g'ri erkak o'g'ri ayolni qo'lini kesinglar degan. O'g'ri erkak o'g'ri ayolni qo'lini kesinglar. Bu Alloh subhanahu va taolodan ularga nisbatan jazo va ta'zir bo'lsin degan ma'noda. O'g'irlik harom ish. Endi o'g'irlikni qilgan odam gunohkor bo'ladi. O'g'irlik qilganning molini bilib turib sotib olgan odam ham gunohkor bo'ladi. O'g'irlik qilganning molini muhtojman deb olib foydalangan odam ham u o'g'rini o'g'irligini bilib turib qilsa harom ish qilgan bo'ladi. Harom ish. Endi muhtoj bo'lib qoldim degan gapni alohida ta'rifi bor. Kim muhtoj bo'lib qoldi deyiladi shar'iy nuqtai nazardan. Odamlarga qarab tursangiz, hamma muhtoj. Biror bir insonni ko'rmaysizki, butun sharoit imkoniyatlari yaxshi bo'lsa ham men bemalolman demaydi, ehtiyoji bor uni ham. O'g'rining o'g'irlik qilgan molini bilib turib, ko'rib turib, uning o'g'irlik molini sotib olish, olish, foydalanish bu shar'iy nuqtai nazardan harom, o'g'riga yordam bergan bo'ladi. Haq subhanahu va taolo Qur'oni Karimda va la ta'awanu Maida surasida va ta'awanu alal birri va taqva va la ta'awanu alal ismi val udvan degan. O'zaro o'rtanglarda bir yaxshilik va taqvo yo'lida hamkorlik qilinglar. Va adovat va la ta'awuna alal ismi gunoh va adolat adovat dushmanlik yo'llarida o'zaro hamkorlik qilmanglar degan. O'g'rini o'g'irligi gunoh ish, ism gunohlardan. O'sha gunohga yordam beryapsiz siz. O'g'ri birovning haqqini o'g'irlab kelyapti, siz uni olib foydalanyapsiz. O'g'riga yangi yo'l ochib beryapsiz. O'g'irlik kasbini siz iste'molchisi bo'lib qolyapsiz. Jamiyatlarda poraxo'rni gapiriladi, pora olgan gunoh deyiladi, zinoni gapiriladi, boshqa ko'p narsa jinoyatlarning hammasi qarz ikkita qo'ldan chiqish bilan bo'ladi. Poraxo'rni poraxo'r qilgan pora berayotganlar bo'ladi. Avvalo birinchi etapda shu. Pora beradigan odam bo'lmasa hech kim pora ola olmaydi. Zinokorlar ham zino qilishlikka xaridor borki ko'chada o'tiribdi.
o'sha jinoyatlarning bir tarafi bo'lib qolmaslik kerak. O'g'irlarga ham xaridor borki, sotyaptiki o'sha o'g'irlagan narsasini. O'g'irlagan narsasiga manfaat ko'ryaptiki, u o'g'irlik qilyapti. Mana shunaqa jamiyatlarda, mana shunaqangi sharoitlarda o'g'rining o'g'irligiga yordamchi bo'lmaslik kerak. Payg'ambar alayhi salatu vasallam kim mubtadiga joy bersa, Allohning falon fuson degan la'nati bo'lsin, bunda bo'lsin, bunda bo'lsin degan qattiq tahdidlar bor. Hatto bid'atchiga kulib qarashlikka ham shariat ruxsat bermaydi. Bid'atchiga jahl bilan, qahr bilan qarash kerak. O'sha bid'atchining ma'nosi nimasi? Jinoyatchi, bitta ma'nosi jinoyatchi. Jinoyatchini berkitish to'g'ri emas. Qotil odam yuribdi ko'chada, siz uni uyingizda berkitib joy beryapsiz, uni himoya qilyapsiz. Jazodan qutqarishlik uchun harakat qilyapsiz. Bu jinoyatga sheriklik bu. Shuning uchun hamma qonunlarda ko'ring, yordam yotaqlik deydi. Ya'ni yordam bergan, oziq-ovqat bergan, jinoyatchiga ko'mak bergan odam jinoyatchi qadar jinoyatga tortiladi u ham. Shariat buni mana shu hadislar bilan joriy qilgan. Biz bid'atchi deganda aqida ma'nosida shariatda ahli sunna va jamoaning aqidasidan buzuq odamlarni ham tushunamiz. O'sha bid'atchidan murod shu, u ham bor, lekin zohir ma'nosi bid'atchi ma'ruf ishlarga zid odamlar. O'g'irlik qilayotgan, zino qilayotgan, birovning haqqini yiyotgan, birovga tuhmat qilayotgan, bular ham jinoyatchilar. Ma'lum ma'noda jinoyat qilayotgan odamlar. Ularga yon bosish, ular tarafida turish, ularga xayrixoh bo'lish ular kabi odamni o'shalarning safida qilib qo'yadi. Munosabat ma'nosida shu savolga o'sha bid'atchi o'g'rining topgan narsasini muhtoj olgan odam gunohkor bo'ladimi degan savolga munosabat ma'nosida ba'zi narsalarga to'xtalib o'taman. Ehtiyoj degan tushunchani avvalam aytganmiz. Muhtojlik nima o'zi? Shar'iy chiziqlari bormi buni? Kimni muhtoj deb aytamiz? Yoki kim haqiqatda muhtoj? Ushnaqangi zarur holatlarda harom narsa unga muboh bo'ladi. Chunki shariatda qoida bor. Ad-darurat tubihul mahzurat deydi. Zaruriy vaziyatlarda, ehtiyoj muhtoj bo'lgan o'rinlarda harom narsalar insonga muboh bo'ladi. Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taolo oyati kalimalarida harom qilingan narsalarni sanarkan albatta istisnoni aytgan. Hurrimat alaykumul maytatu vad-damu va lahmul khinzir va ma uhilla bihi li ghayrillahi deb faman itturra ghayra baghin va la adin fala ithma alayhi degan. Kim sizlarga qon, cho'chqa go'shti, falon narsalar, Allohdan boshqaga atab so'yilgan hayvonlar harom qilindi deb ortidan famani turra degan. Kimda kim majbur bo'lib qolsa, iztirobga tushib qolsa, muztar bo'lib qolsa, g'oyra bag'in wala adin, haddan oshmasdan, chegaradan chiqmasdan manfaatlansa bo'ladi. Fala isma alayhi. O'sha aytilgan harom narsalar unga muboh bo'ladi. Endi shu zarurat nima? Bu mana savol bergan Munojat Sabitova ning savollarida o'g'rining molini muhtoj bo'lib qolib olgan odam gunohkor bo'ladimi deyaptilar. O'sha muhtojlik qay darajada, nima u? Ulamolar insonlarning ehtiyojlarini uchga bo'lishgan. Ilk avvalo zaruratlarga bo'lishgan. Zaruratlar. U zaruratlar nima? Ta'rifi ularsiz insonning yashash imkoniyati bo'lmaydi. Shu zarurat shu. Mana shu zarurat, yashash imkoniyati bo'lmay qolgan paytida o'sha zaruratga tushganda harom unga muboh bo'ladi. Faqat harom unga muboh bo'lishligi agar u harom, ya'ni jinsi halolu boshqa odamga tegishli mulk bo'lsa, bu o'sha mulkni iste'mol qilib hayotda qolishlikka urinadi. Hayotda qolgandan keyin haligi odamning mulkini to'lab beradi. Masalan, bir odam ochlikdan o'lar holatga keldi, bir odamning nonini olib yedi.
boshqa odamning noni edi. O'limdan qutuldi. Non halol edi, lekin birovni haqqi edi. Yeb qo'ydi, hayotda qoldi. Endi nima qiladi? Men zaruratga tushib qoldim, shuning uchun buni yedim, menga Alloh ruxsat bergan deyishi bilan birga haligi nonni egasiga to'lab bermayman deyishga haqqi yo'q, to'laydi. Endi mana bu harom narsalar bor. Masalan, cho'chqa go'shti. Cho'chqa go'shti harom, mutlaq harom. Uni hech narsaga ishlatib bo'lmaydi. Lekin inson ochlikdan zarurat ehtiyojiga tushsa, usiz o'lib qoladigan darajada och bo'lsa, cho'chqa go'shtidan haddan oshmasdan, chegarani buzmasdan yeydi. O'lmagudak yeydi. Ana shu o'lmagudak yeyishligiga ruxsat bor. Inson ehtiyojlarining ikkinchi etapi bor. U ehtiyojlar deydi. O'z ma'nosi ham shu. Ehtiyoj nima? Zaruratdan sal yuqoriroq, emin erkin bo'lib ketmagan, yashashga uyi bor, minishga mashinasi yoki markabi bor, qishga sovuq qotib qolmaydigan kiyimi, yozda avratini bekitarlik qadar kiyimi bor, kunlik yemog'i bor va zakotga qodir emas. Mana shu odamlarni muhtoj deyiladi. Bu uchun harom narsalar halol bo'lmaydi. Kunlik o'tyapti buni. Men muhtoj bo'lib qoldim deb o'g'rini pulini olib, o'g'riniga yordam bermaydi. Uchinchi etap buni otini kamoliyot yoki tahsiniyot deyiladi. U go'zallik uchun, kamolot uchun hozirgi ko'pchilik tushunadigan til, bugungi kunda ommalashgan tillardan biri roskish deydi. Roskish uchun saqlanadigan narsalar kamoliyot. U narsalarga mutlaq harom narsalar halol bo'lmaydi. Yuqorida o'g'riga, qotilga, jinoyatchiga joy berish, ahli bid'atga joy berish tariqasidan ekanligini aytdik. Hadis shariflarda kelgan ahli bid'atga joy berganga Allohning la'nati bo'lishi, ahli bid'at tarafi bo'lishlikni Allohni g'azabiga uchrashi, ahli bid'atga kulib ham qarash, unga xayrixoh ekandek ko'rinish ham joiz emasligi hadis shariflarda kelgan. Men o'g'rilik, qotillik deb aytayapman bid'atni. Zohir ma'nosi shu, lekin kengroq qilib aytganda jamiyat ichida yurgan ahli bid'at, aqidada buzuq bo'lgan tushunchadagi odamlarni ham ahli bid'at deyiladi. Ularga ham tarafkash bo'lish, ular tarafiga o'tib olish, ularning buzuq tushunchalariga ko'mak berish, ularga xayrixoh turish ham jinoyat hisoblanadi. Soddaro til bilan aytay, shiyalarni tarafini olish, shiyalik tarafini olish jinoyatdan hisoblanadi. Bugungi kundagi ijtimoiy tarmoqlarda Abdul Hamid Fotih deb nomini qo'yib olgan yoki Abu falon deb nomini qo'yib olgan, asli qilayotgan ishni tamomila islom shariatiga zid bo'lgan, ko'rinishidan haqni aytayotgandek ko'rinsa-da, aslida maqsadlari botil bo'lgan, musulmonlarning orasiga shubha, adovat, ig'vo, har xil tuhmat bo'xtonlarini tarqatayotgan odamlarga tarafkashlar, ahli bid'atga tarafkashlik qilayotganlar. Bular jinoyatda islom aqidasi, ahli sunna val jamoaning tushunchasida islomning ahli sunna val jamoa jamoasiga qarshi bo'lgan odamlar. Butun boshli ummatning jamoasiga qarshi chiqayotgan odamlar. Ahli bid'atga yaqin bo'lishlik ma'nosida. Shu Abdul Hamid Fotih umuman mutaassib odam. Mana bugun ham ba'zi narsalarni yozishyapti. Menga bittasi yozyapti Abdul Hamid Fotihni postida. Sizlar emasmi ro'molga qarshi chiqqan? Sizlar emasmi masjiddagi bolalarni masjidga bordirmagan deb Abror Muxtor Aliyga tek qilib yozyapti. Menga yozyapti. Men aytdim, yo'q dedim. Men unaqa hijobga qarshi chiqqanlardan emasman. Bolalarni masjidga bormasin deganlardan emasman. Bu tuhmat qilyapsiz dedim. Desam, siz falonchining tarafini, Nuri imom birodarimizni tarafini olgansiz, o'sha shunaqa degansiz, o'shalardansiz deyapti. Abdul Hamid Fotih kirib, sharafsiz, benomis insonligini isbotlab, haligi yuzsizni tarafini olyapti. Siz shun tarafini olgansiz-ku Nuri imomni. Undog'ida, bundog'ida deyapti.
al insof ma'al afsof. Insof go'zal xulqlardan hisoblanadi. Televideniyada qo'ysa ko'rsatilgan ba'zi narsalardagi munosabatlarga necha martalab munosabat bildirdik. Falon gap xato, biz ham qo'shilmaymiz. Piston gapni tahqiq qilish kerak, piston gap yo'q, inkor qilishyapti, u gapni gapirishmagan. Ahli ilmlarni yoki islom peshvolarini, imomlarning gaplarini olmaslik uchun bahona izlab, bahona qidirib turgan odamlarga shu o'yinlar sabab bo'ldi. Ya'ni bahona bo'ldi. Poylab turishganda xato qilishlarini. Xatosiz inson yo'q. Shariatda nimaga buyurilganmiz? Xatolarni satr qilishga buyurilganmiz. Shar'iy nuqtai nazardan. Bilib turib, ko'rib turib bo'lsa ham xatoniga ko'zimizni yumishimiz kerak. Ayniqsa sharafli insonlarning xatolaridan ko'zni yumishimiz kerak. Qo'limizdan kelsa, imkonimiz bo'lsa xatoni borib insonlarga tushuntirib, o'ziga xatoni to'g'rilab isloq qilishimiz kerak. Bu Abdulhamid Fotih nima qilyapti? Kimligi ma'lum emas. Lekin diniy idorada ishlaganman deyapti. Bu bilan diniy idoradagi odamlarning deyarli 80%ini shubhaga qo'yibdi. 80% diniy idoradagi musulmonlarning hayotiga tahdid qilyapti bu. Ularni sotyapti kimlargadir. Ya'ni ishonch yo'q, shu odamlardan chiqqanman deyapti. Keyin postlari qo'yayotgan narsalarning deyarli hammasi musulmonlarga zid, musulmonlarning peshvolariga tanqid ma'nosida ta'nalar. Qatta yozilgan, qaysi shar'iy nuqtai nazardan yozilgan? Abdulhamid Fotih kim? Hech kim. Yuzi yo'q, islomga qilgan xizmati yo'q, manfaatli figurasi yo'q. Kim u? Ya'ni shariatning nuqtai nazaridan noma'lum shaxs. Bilmaymiz uning bu profilning orqasida islom dushmanlari o'tirgan, o'tirmaganligini bilmaymiz. Qanaqasiga u odam o'zini haqparvar va haqiqatni yoyishlikka bu qilayotgan ishini oqlaydi? Qanaqa qilib oqlaydi? Mana islom nuqtai nazaridan gaplashaylik. Jonli muloqotga chiqa olmaydi. Yuzingni och deb aytmayapman, ochma yuzingni. Lekin musulmonlarni nimaga shubhaga qo'yyapsan? Nima uchun? Bu birinchisi. Ikkinchisi, Abdulhamid Fotih imomlarimizni o'zi yo'q, men undoq demadim, asli mana bu gapni gapirdim. Undagi gap chala eshitilgan yoki chala munosabat bu. Asli gap mana bu, hijob farz, 30 yildan beri hijobni farz deb kelyapman dedi rahmatulloh odamlar. Shuni yo'q, sen xato qilgansan, sen gapinga kirib undoq bo'ldi deb ommaning oldida ahli sunna val jamoaning imomlarini, zamonamizning imomlarini chaynash uchun mavzu qilyapti. Hozir birodarlar, iloji bo'lsa Abdulhamid Fotihga shuni tashab qo'yinglar. U haqida gap gapiryapmiz, eshitsin. Eshitadi bu, ular hammasi eshitadi, bu kamanda bo'lar. Bizning atrofimizda hammani shubhaga soboldi bu. Abdulhamid Fotih shayxning shogirdlaridan ekanligiga ham ishora qilyapti. Demak, shayxning shogirdlarining ichida ham shunaqa xoyim bor degan tushuncha bor ba'zilarning nazdida. Shubhaga solyapti barcha musulmonlarni. Bu ahli bid'at bo'lmasdan kim? Qayerda boradi butun boshli imomlarni ommaning oldida muhokama qilish? Qayerda boradi? Qaysi shar'iy nuqtai nazarda boradi bu? Qatta boradi bunga o'xshagan usul, qoida. Yo'q, ahli sunnada bunaqa narsa yo'q. Ahli sunnada imomlarni ilmiy nuqtai nazardan ta'na qilish xatarli hisoblanadi. Xatarli. Doim bu suhbatlarni ahli bid'atlar haqida gapirganimizda eslatyapmiz. Usul qoida insonlarning zehniga yaxshi o'rnashishi uchun. Islom ummatidagi eng katta muammo shiyalik. Shiyalik. Doimiy suratda islom ummatiga zarar berishlikni shiyalik eshigidan kirib kelgan dushman zarar bergan. Qadimdan, tarixdan
İslam ümmetine Şialar çelik zarar vergen ahli bid'atlar yok. Hop, Şialarının usulü ne miydi? Ne miydi Şialarının kıyan işleri? Ne için Şia bub gitti? Ne için Rafizi buldu bunlar? İslam ümmetinin peşvalarını hakaret kılış, amma aldı da onların hatada aybileş, onlar kılgen işlerden yakşı gümanmez, her daim yaman güman kıdırgelleri için Şia buluşkenedir. Ey Abdülhamid Fatih, Şialardan senin üslubinle ne farkı var? Ne farkı var? Nemeden farklanasan? Ahl-ı sünnemen deyiş bilen farklanasan mı? Kan ahl-ı sünneliğin. Yüzün yok. Sen Şia mesleginge kim bizge kefalat verirdi? Yani Hizb-ı Tahrir mesleginge kim kefalat verirdi? Senin Müslümanliginge kim kefalat verirdi? Üsulda kayda var. Magnetofondan, yani magnet tasmadan eşitilgen sacda ayetige sacda kılıç vacib bu miydi? Nemege asıldan eşitmegenligimiz uçun. Asıl özü telaffuz kılgen şahstan eşitmegenligimiz uçun tasmanikige vacib bu miydi deydi. İhtilafı var, lakin şu usul var. Hop, içtimai tarmakta başarısını bekitip alıp adamlarını şubhage koyuyetken bu tasma kimligi noma'lum bo'lgan odamlarni biz qanaqasiga musulmon deb yaxshi gumon qilamiz? Islomga zarar tegayotgan, islom to'g'risidagi tamomiyla usullarni o'zining shaxsiy g'arazi uchun xizmat qildirayotgan, qurbon qilayotgan bu odamlarni qanaqasiga islomning xizmatkorlari deymiz? Buni qayta-qayta takrorlashimizdan maqsad, birodarlarimiz, ko'zni ochaylik. Bular İslam ümmetinin içi de imkan kadar ihtilaflar bardavan bölüşlüğü için hizmetteki adamlar. Hareket kılışa da ilacı barıca bardavan bulsun. İlacı barıca bu hizmet, ihtilaf hizmeti. Devam etsin deyişen. Ve özlerinin ihtilafçı ekenlerini birgitiş için, özlerinin ihtilafçı ekenleri anı, şunu sayaya kaldırış için, bizni bu bid'at ahliga qarshi gaplarimizni ixtilof deb ta'riflashyapti. Qanaqa biz ixtilof qilyapmiz? Biz ahli sunna val jamoaning usulida, ahli sunna val jamoaning aqidasida, ahli sunna val jamoaning mazhabida matniga amal qilib davom etib kelyapmiz. Xatolarimiz bormi? Bor. Eyvalloh. Lekin nima uchun imomlarni noma'lum magnetofondan eshitilayotgan ovoz bo'lib o'rtaga chiqib olib imomlarni chaynayapsizlar? Nima uchun? Nima uchun? Haq har doim haq, lekin haqni har joyda aytaverish haq emas. Haqnin aytilishini o'zi unga haq obrosini bermaydi. Haqni o'z o'rnida aytish haq deyiladi. Oholanki, avvalam misol keltirganmiz, Musa alayhi salatu vasalomning boshlariga balo bo'lgan Bani Isroil, Musa alayhi salatu vasalomning buyruqlariga amal qilmaslik uchun sarkashlik qilib, qaysarlik qilib turli xil nayranglarni qilishganlaridan keyin eng oxirida uzr so'ramasdan nima deyishgan? Al-ana ji'ta bil haqqi deyishgan. Endi haqni aytding, endi haqni keltirding ey Musa deyishgan. Haqparvar ko'rinishgan Musa alayhi salatu vasallamning qavmi. Ey Abdulhamid Fatih, seni o'sha Bani Isroilning uslubidan nima farqing bor? Siyonizm tashkilotining protokollari bor. Protokollar bor. Nechi yillik mason tashkilotlariga har yili yangitdan chiqarishadi. Komplot teoriyasi deyishadi, lekin o'ttagi o'qilayotgan, ko'rinayotgan protokollardagi tavsiyalar hayotda joriy bo'lib qolganligi uchun, bo'layotganligi uchun unga e'tibor qaratish kerak. Biz musulmonlarmiz, bizning qarshimizda kim turganligini bilishimiz kerak. Shunga yarasha biz tayyorgarlik qilishimiz kerak. وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ. Düşmenge karşı
Düşmenge karşı kuvvet cihatıdan tayyorgarlik ko'ringlar. İbn Abbas'tan rivoyat var. Kuvvet nima deganda Peygamber aleyhisselam ar-ramyu deganlar. Üç marta qaytarganlar. Atış, atış, atış deganlar. Bu jang maydoniga tegishli. Had oyat. Lekin umumiy ma'noda biz ilmiy ma'noga ko'ra, ilmiy mubohasaga ko'ra odamlar bilan bahs qilar ekanmiz. Haqning, islomning haq din ekanligini isboti uchun maydonda turar ekanmiz. Dushmanga o'zimizga nisbatan kirib keladigan teshiklarni nimaga ochib berishimiz kerak? Oy Abdulhamid Fotih, nimaga bizni ichkarimizda turgandek ko'rsatib, dushmanga xizmat qilyapsan? Sen düşmanmısan yoki ahmoqmısan? Yoki düşmanning bizni ichimizda turgan xoyinimisan? Ahli bid'atlarga munosabat ma'nosida aytayapman bu gapni. Abdulhamid Fotihning atrofiga yig'ilgan odamlarni ko'ringlar. Ahli bid'atlar hammasi din shariat nuqtai nazaridan umuman ilmning bir ko'chasidan o'tmagan odamlar. Yozayotgan gaplari komanda bo'yicha yozishyapti, kimdir yozib beryapti, kimdir tahrir qilyapti, kimdir kommentda bahslarga o'tirib olgan. Ustoz shogird an'anasi bilan qilishyapti qo'shtirno ichida. Gap yo'q. Bilamiz sizlarning uslubiylarni. Bilamiz. Va sizlarning bu uslubiylar ancha arzon ekanligini ham bilamiz. Modadan qolganligini ham bilamiz. Lekin bu ummatning boshiga sizlar balo keltirayotganingizni ham bilamiz. Mana shu narsalarni bildirib qo'yishimiz kerak. Ijtimoiy tarmoqda birodarlar, yuzi yo'q odamning fatvosini olmang, baloga qolasiz. Ertaga qiyomat kunida ham falonchidan fatvo oluvdim desangiz, u falonchi yo'q. Yo'q u falonchi. Haq subhanahu va taolo sizi bizga aql idrok bergan. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika anhu kana mas'ula. Bu oyat karimada insonga berilgan ko'z, quloq va qalb har bittasi so'ralishligi aytilgan. Ibn Sirin rahimahulloh İmam Müslim'nin mukaddimeleri de, İmam Müslim'nin hadis toplamlarının mukaddimesi var. İmam Müslim hadis toplamlarına mukaddime yazışta hadislerini alış, din nuktayı nazarından sanatke itibar birişlikini ilmi asasda bayan kıyarlar. Biraz İmam Buhari'nin üslüplerine tanqidi yondaşkarlar, lekin özlerinin üslüpleri de mutlak hamma ittifak kıladigan gaplarını gapirganlar. Onu ne? As-sanadu minad din unzuru amman ta'khuduna dinakum. İbn Sirin'in gapini keltirganlar. Sanad dindan hisoblanadi. Sanad kimdan olib qanday yetkazyapsiz? Kimdan olayotganingizga qarang, diningizga qarang, oy din bu. Oy Abdulhamid Fotih, seni o'yinchog'i emas bu din. Hamma musulmonlarni shubhaga solib, hamma musulmonlarni orasiga ixtilof solib Müslümanların küçünü sındırıp, onu o taraf, bunu bu taraf kılıçlıkla urunup, kimliğin namalım. Biz dinimizini malum adamlardan agenmiz. Senge okşagen, yüzünü korsatalım edigen korkaklarga ihtiyacımız yok. Fakat bizde vazifemiz senge okşagen korkaklardan agahlantırıp koyuş. Agahlengeller inşallah manfaat tapışsa, özlerinin manfaatları, zarardan qutulish ham katta manfaat. Gapimizga quloq solmaganlarga bizni hech qanaqangi tanamiz ham yo'q. Biz vazifamizni qilib yetkazib qo'ymoqdamiz. Sayfulla degan birodarimiz savol beribdi. Asr namoziga 4 rakatda kelib qo'shilsa, namoz qaysi tartibda o'qiladi? Rukuga turganda 1-chi 2 rakat o'qiladimi yoki 1 rakat o'qib rukuga turilib keyin 2 rakat o'qiladimi debdilar. Mana shu ko'rinish biroz ixtilofli mavzu.
Bazı fuqaholar ikinci rakatta oturup, keyin iki rakatni alohida o'qiydi deganlari bor, lekin kuchli va quvvatli qavl imom Aliyul Qori rahimahulloh keltirgan muxtasar sharhida aytganlarki, xuddi shom kabi o'qiydi deganlar. Shomga o'xshatib o'qiysiz. Bir rakatni o'qidingiz, imom salom berdi, o'rningizdan turasiz, qolgan namozlarni shom kabi o'qiysiz. Ya'ni avval 2 rakatni o'qiysiz, zam sura bilan o'rtada o'tirmaysiz. Chunki asosiy rakat shu 2 rakat. 2 rakatning o'rtasini bo'lib qo'ymang deydilar o'tirib. Birinchi rakatiga zam sura, ikkinchi rakatiga zam sura qilasiz, keyin o'tirasiz, keyin turib 3-chi rakatni zam surasiz o'qiysiz. Mana shu ko'rinish afzal ko'rinish. Boshqa ko'rinishni olganlar ham bor. Ularga u ko'rinishni olganlarga ta'na qilmang, uni ham dalili, hujjati bor. Nodirbek degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz, mahsiga mashq tortib namoz o'qiyman. Kavushimni yechayotganimda tovonim mahsidan biroz tepaga siljib ketadi. Buni zarari yo'qmi debdilar. O'sha tufuq kirgandagi, ya'ni oyog'ingizdagi oshiq bor-ku, ikkita bo'rtib turgan oshiq. O'sha oshiqning joyidan tovoningiz, kaftingizni bilan tovoningizni yarmi chiqib ketsa, mahs buziladi. Yarmi chiqmay, biroz tovon qinillasa, uni zarari yo'q, mahsiga ta'sir qilmaydi. Isroilov Alisher degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Asr namozidan oldingi 4 rakat nafil namozi haqida hadis sahihmi? Oldindan rahmat debdilar. Xo'p, asr namozidan oldin, xufton namozidan oldin 4 rakat namoz haqida rivoyatlar bor. Imom Ahmad rahimahulloh o'zlarini kitoblarida, sahih to'plamlarida bir qancha sahobalardan keltirgan ekanlar. Qabla al-asri arba'an rahimallohu imra'an salla qabla al-asri arba'an degan hadis. Buni Imom Termiziy ham hadis keltirganlar. Sahih Hasan hadis, sahih hadislardan bu hadisni Maşallah, katıp kalı yaptı. Hullas, asırdan aldın tur rakat, huftandan aldın tur rakat, Allah subhanahu wa ta'ala rahmetini yağdırsın digen hadisler cümlesi de şu tur rakat namazlar var. Bunlar sünnet-i muakkedege kirmeydi. Takitlengen, ravatıp sünnetlerge kirmeydi. Lekin okup yürüşlikini afzal tamalları var. Bunda e'tibor qaratish kerak. Masalan, Turkiyada ko'p odamlar asrdan oldin ham 4 rakat sunnatni o'qiydi. Lekin ravotib emas bu. O'qimasa, ba'zan o'qimay qolishligi, payg'ambar alayhissalotu vasallam qattiq ta'kidlaganlari yo'q bu namozlarni. Lekin o'qishlik to'g'risidagi hadis sahih hadislardan. Zubayr ibn Avvom radhiyallohu anhu dan ekan rivoyat. Begona odam uyingizga qaradimi? Uyingizda ahli ayolingiz bor, chiqib o'sha kishini chopib tashlang, gunohkor bo'lmaysiz, debdilar. Ahmed Negazi. Ahmed Hegazi degan profil ekan. Hadis odoblarida, hadis shariflarni rivoyat qilishlik uslublarida bunga o'xshagan uslub noto'g'ri. Arabiy matn qaysi hadisda, qaysi rivoyatda kelganligini keltirish kerak va bu matn bu urinishda, bu ko'rinishda bo'lishi nojoiz.
Payg'ambar alayhissalotu vassalomdan ba'zi rivoyatlar bor. Ya'ni uyning ichiga tikilgan ko'z agar urib chiqarilsa to'lanmaydi degan. Chunki nomahram bor uyda ichkaridan birovning uyini ichiga xoin ko'z bilan tikilishlik joiz emasligi to'g'risida hadislar bor, asarlar bor. Lekin mana bu holatda chopib tashlasang gunohkor bo'lmaysan degan ma'nolarni bunaqa burmaslik kerak. Uyning ichidagi satrni inson ko'zidagi satr bilan bekitish kerak. Qarang, e'tibor qarating-da mana shu hadislarni, shu rivoyatlarni ko'rsangiz, aybni berkitishga dalolat bor. Ayblarni berkitishlikka dalolat bor. Lekin mana bu trollar o'zini o'ziga ilm nisbatini berib, o'zini haqiqat odami qilib ko'rsatishga urinayotganlar faqat va faqat imomlarni aybini chaynab o'tirishibdi. Imomlarni tamomiyla shubhali odam qilib ko'rsatishga harakat qilishyapti. Xalqni oldida kimga ergashadi imom? Imomlarni hammasini bo'ldi, hammasini ishdan olib tashladingiz. Abdulhamid Fotih, nima qilamiz keyin? Yana shu savolga beraman. Sizga ergashaylikmi? Siz bizni qayoqqa borasiz? Najot yo'lini ko'rsatasizmi oxirgacha bizga? Mabodo musulmonlarning boshiga bir muammo tushib qolsa, o'zingiz chiqasizmi? Chiqa oldimizga. Bir kechasi Madinada o'ta qattiq ovoz eshitildi. Odamlar cho'chib ketdi. Odamlar uyg'onib ketdi. Chiqishib ovoz kelgan tomonga yurdi ba'zi odamlar. Qorong'u endi, u paytlarda svet yo'q, chiroq yo'q. Qattiq ovoz. O'sha ovoz chiqqan tomonga borishyapsa, u tomondan payg'ambar alayhissalotu vassalom kelyaptilar. Uxlanglar, yotaveringlar, yaxshi hech narsa yo'q, men xabar oldim deyaptilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnati saniyalari ummatning oldida nima xatar bo'lsa turish. Yuzlari bilan mana men payg'ambarman deb turish. Mana shu sunnat, mana shu odat ulamolarga qolgan. Ummatni ichida turadi ulamolar. Men falonchiman deydi. Bekinib olib, Abdulhamid Fotih nomi bilan bekinib olib, butun boshli musulmonlarning boshiga, butun boshli ummatning boshiga tashvish tushsa, orqadan turib olib, imomlarni shubhaga, imomlarni xatosini kavlab topib odamlarni ichida muhokama qilishga urinayotgan. Qani bu sunnat Rasulullohning sunnatlari qani? Qani ummatni qo'riqlash? Qani musulmonlarni himoya qilish? Voy Abdulhamid Fotih, san yozayotgan sahifada dahriylar ham kuzatyapti uni. Islomni ichidagi dushmanlar ham kuzatyapti, tashqi dushman ham kuzatyapti. Nima demoqchisan, nima qilmoqchisan bu bilan? Nasihat qilmoqchiman. Ha, o'ziga bor, yaqinman deyapsan. Kim bilan gaplashganigacha bilyapsan. Hammani shubhaga qo'yib, hammani boshiga balo yog'dirib, nima qilmoqchisan? Shuning uchun mana bu hadisni bir ma'noda bunaqa uslubda rivoyat qilishlik odobdan emas. Yana islom shariatining asoslari bo'lgan hadis va oyatlarni albatta ahli ilmlardan so'rab, ularning maslahati bilan amal qilish kerak. Bu ma'noda to'g'ri savol beryaptilar. Ilhom degan birodarimiz. Ustoz, savolim shundan iboratki, men qishloq joyda turaman. Eng yaqin masjid ham 10-15 km uzoqda. Shunga azon aytish tartibini yaxshilab tushuntirsangiz. Masalan, har vaqtda azon aytishim zarurmi yoki qo'shnilar ham namoz o'qiydi, ular aytgani bo'ladimi? Lekin ular aytganini eshitmayman. Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Azonni jamoa, masalan, shahar joylarida
azon eshitilishligi tasavvur qilinsa, masjidning azoni kifoya qiladi. Ya'ni azon eshitishlik tasavvur qilinsa degani ovoz past kelyapti. Azon eshitishligi tasavvur qilinsa, o'sha azon kifoya qiladi. Lekin masjid 10-15 km falon joyda, piston joyda desangiz, u eshitilmaydigan bo'lsa, har vaqt namoz uchun o'zingiz, farz namoz uchun azon aytib qo'yishligingiz sunnati muakkadalardan hisoblanadi. Buni aytishingiz kerak. Qo'shnilarniki eshitilmaydi, qo'shnilar o'qiydi namoz. Ularniki kifoya qiladimi desangiz, ular kifoya qilmaydi. Siz o'zingiz aytganingiz afzal. Ahror ibn Aziz degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Ayolimning sochi uzun, ayolim bilan yaqinlik qilayotgan paytda ayolim ro'mol o'rab olsa, sochini yuvishi kerakmi? Yoki soch orasiga suv tekkazishi, mask tortishi kifoya qiladimi? Iltimos aniqroq javob bersangiz. Alloh qilayotgan xizmatlaringizdan rozi bo'lsin. Oldindan rahmat debdilar. Mana shunga o'xshagan savollar ko'rinishidan oddiyga o'xshaydi. Ko'pchilik biladiku buni deydi, lekin shu narsalarga ham diniy savodimizni oshirib borishimiz zaruriyligi ko'rinib turibdi. Usul mavzulari eng muhim mavzulardan aslida. Kuniga har kuni namozda, ibodatda ehtiyojimiz tushadi, tahoratga ehtiyojimiz tushadi. Ayol kishi sochiga uzun bo'lsa, o'rab olish kerak, o'rib. Zafira deydi, bitta qilib o'rib olsa, keyin g'usl vojib bo'lsa, boshining o'zi, soch chiqqan joyning o'zinigina ho'l qilish kifoya. Sochni o'rib olingan sochni suv bilan yuvish shart bo'lmaydi. Qanaqadir mas tortib qo'ysa bo'ldi mas. Ba'zilar hazratga ham savol berishgan edi. Bu endi bu savol bergan birodarimizga tegishli masu, lekin ta'lim ma'nosida buni bilib qo'yish kerak. Qiziq savol bergan, qiziq javob olgan bir kishi savol bergan ekan. Alhamdulillah. Biz sovuq joyda yashayapmiz, joyimiz suv muammoimiz bor. Shunga junub bo'lib qolsak nima qilaylik? Debdi bir kishi. Shunda hazrat aytgan javob bergandilarki, oldin sharoitni qilib, keyin junub bo'ling degandilar. Sharoitni qilib, ya'ni bu bir ma'noda savol bergan odamga yaxshigina chiroyli javob, fiqhiy ma'nosi ham bor, lekin inson g'uslni farzlarini ham yaxshi bilib olish kerak. Ilmiy asoslarga ham yaxshi munosabatda bo'lish kerak. Chunki ilmga amal qilgan odam ibodatda qiynalmaydi. Ibodatlardagi qiyinchiliklarga tushib o'ziga kasal orttirib olayotgan odamlarni aksariga qarang, fiqhni bilmaydi. Sovuqda ham mustahab qilaveradi, sovuq suvga ham. Mana shu narsalarda masalan, mustahab qilish, usul ma'nolarida, sochchi hammasini yuvish kerak, yoki boshqa narsalarda, ibodatlarda, shariatni bilsa, ilmni bilsa ancha oson. Ayolni sochini o'rib qo'yishi bilan, soch chiqqan joyni ho'l qilishlikgina vojib bo'ladi. Qolgan joyni yuvish shart emas, ya'ni soch ma'nosida. Boshqa joylariga suv yetkazadi. Lekin sochning chiqqan joyiga gina suv yetkazadi, sochni o'zini yuvishi shart bo'lmaydi. Mana bu g'uslga tegishli
ilmni ham bilib qo'yishimiz kerak ekan. Hech qanaqa maqs tortishlik bilan u boshni yugan ma'nosiga o'tmaydi. Qirqtor 77 degan profil bor ekan. Bu kishi aytibdilar. Assalomu alaykum. Savolim quyidagicha. Narsa bor, shu haqida tushuntirib bersangiz debdilar. Qadam qutluq bo'ldi degan narsa bor degan gap naqadar haqiqatga yaqinligini bir avvalo o'ylab ko'rish kerak. Agar bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni bir hadis shariflari bor. Shumlanish, shumlik uchta narsada: ayolda, markabda, hovlida. Birodarlar, bu VPN bir uchib yondi, yoniyapti, shunga qotib qolyapmiz. Xo'p. Qadami qutlug' keldi degan ma'nodagi gapni, savolni bergandilar, shu qanaqa gap deb. Avvalo, Qur'oni Karim, hadis shariflarning ta'limoti bizda har yaxshilik, har qanday qadardagi holat Alloh subhanahu va taolodan ekanligiga iymon keltirishimiz taqozo qiladi. Avvalo, bu borada shumlanish haqida alohida boblar bor. Vala adva vala tiyarata deganlar payg'ambar alayhissalom, Buxoriy sahih Muslimda rivoyat. Shumlanish yo'q, qush uchirish yo'q, illo menga deganlar faol yaxshi ko'rsatildi deganlar. Faal arabcha, biz hozirgi istilohimizda o'zbeklar ishlatayotgan faol emas. Faal deyiladi. Ya'ni vala tiyarata va yu'jibuni al-fa'lu qol va mal fa'lu qala kalimatun tayyiba. Menga fa'al yaxshi ko'rdim, shunga ya'ni yoqtirdim fa'alni deganlar. Shunda sahobalar so'rashgan, ey Allohning rasuli, fa'al nima? Rasululloh aytdilarki, fa'al kalimatun tayyiba, yaxshilikka yo'yish. Har qanday holat bo'lsa, masalan, ba'zilar tushini aytadi kelib. Shunaqa tush ko'rdim, nima bo'ladisa, inshaalloh yaxshilik. Mana shu fa'al shu. Yana ba'zi odamlarning ismidan, ba'zi kelgan narsaning holatidan qarab chiroyli gap topish. Hudaybiya g'azotidagi misolni keltirgan edim. Suhayl ibn Amr radhiyallohu anhu, u paytda mushriklar tarafida bo'lganlar, Hudaybiyada o'ta vaziyat taranglashib, musulmonlar bilan mushriklar o'rtasida
urush ehtimoli bo'lib turganda Suhayl ibn Amr kelgan gaplashishga. Payg'ambar alayhissalom qaranglar kim kelyapti? Suhayl ibn Amr deyishganda idan sahallallohu al-amr deganlar. Unday bo'lsa Alloh ishni oson qiladi inshaalloh. Suhayl ibn Amrning nomidan faol olganlar, yaxshi kalima chiqarganlar. Suhayl yengilcha degan o'zi. Ish yengil bo'pti xudo xohlasa degan ma'noni gapirganlar. Mana shu narsalar bor. Endi boshqa bir hadis bor Abu Dovudda rivoyat. At-tiyaratu shirkun. Qush uchirish shirk deganlar. Bu hozir loto o'ynashlar bor, yoki har xil bunga o'xshagan yo nasib deb nomlanadigan turli xil lotereya qimor o'yinlar bor. Bularning barchalari gunoh ishlardan. Arablarda qush uchirish bo'lardi. Safarga ketmoqchi bo'lgan odam bir qushni olardi, uchirardi. O'ng tomonga uchib ketsa safarga chiqardi, chap tomonga uchib ketsa safarga chiqmasdi, to'g'riga uchib ketsa qaytadan uchirardi. Mana shuni payg'ambar alayhissalotu vasallam shirk dedilar. Allohning qadariga qarshi bu qandaydir qushning uchishiga qarab o'zini qadarini belgilash. Noto'g'ri deganlar. Uni o'rniga bizda istixora namozi bor. Ikkita ishdan bittasida hayron bo'lib qoldingiz, qaysini qilishni bilmayapsiz. Nima qilinadi? Istixora namozi o'qiladi. Istixora namozi ma'lum, Ibn Abbos radhiyallohu anhu'dan qilingan rivoyat bor. U zot Ali radhiyallohu anhu Nabiy sallallohu alayhi vasallamni istixora namozini o'rgatishlarini aytganlarida Qur'ondan bir oyatni o'rgatgandek o'rgatardilar istixorani deganlar. Istixora musulmonning quroli. Har doim Allohga 2 rakat namoz o'qib qilinadigan ishlarni o'zidan so'rab borishga dalolat qiladi. Xo'p, hali aytganimizdek, shumlanish haqida Imom Buxoriyda Ibn Abbosdan Ibn Umardan rivoyat bor ekan. Abu Dovudda Anas radhiyallohu anhu'dan ham bor ekan hadis rivoyat. Ibn Umardan Imom Muslimda, Buxoriyda rivoyat bor ekan. Shumlanish haqida payg'ambar alayhisalomdan so'ralganda, u kishi shumlanish bo'lsa hovlida, ayolda, otda bo'lardi, deyaptilar. Hadisning bu matni ulamolar ixtilof qilgan ma'nosida. Hadisning bu matnida agar bo'lsa shularda bo'lardi. Bu yo'q degani degan ma'noni ifoda qiladi bir ma'noda. Endi agar bu hadis boshqa hadislar bilan, yuqoridagi hadislar bilan qanaqa muvofiqlashtiramiz desa, Oysha onamizdan rivoyat bor. Abu Hurayraning bu hadisni rivoyat qilganlarini eshitib, Abu Hurayra gapiraverar ekansan-da deb urushganlar Abu Hurayrani. Axir bu jahiliyat paytidagi holatni aytyaptilar payg'ambar alayhisalom, jahiliyatda shunaqa bo'lardi degan gapni eshitmagan ekansan deb Abu Hurayrani avvalgi gapni eshitmaganlikda ayblaganlar. Lekin Abu Hurayraga bu nisbatda rivoyatda ta'na yetmaydi, chunki rivoyatning haqqa tegishli ma'nosi ham bor. Ya'ni shumlanish degani hayotdagi baxtga tegishli mavzularda shu uchta narsa zarur. Hovlingiz sharoiti yaxshi bo'lsa, keng yoki sizga muvofiq bo'lsa, ibodatingizga muloyim bo'lsa, baxtni bir qismi shu. Sharoit yaxshi bo'lmasa, tor bo'lsa, ibodatlarga tanqislik bo'lsa, issiq suv topa olmasangiz, hayotingiz tamomiyli shu hovlida o'tadi. Bu hovlida siz baxtli hayot kechiraman desangiz, u hovli sizga kemtik bo'lib turadi. Ikkinchisi markabda shumlanishning ma'nosi baxt ma'nosiga yoki hayotdagi qiyinchilik ma'nosiga dalolat qiladi, deyapti ulamolarning ba'zilari. Haqiqatda markabingiz yaxshi bo'lsa, xohla yangi bo'lsa, xohlagan joyda xohlagan ishingizni bitirib kelishlikka yaraydi, ishingiz bu ma'noda muammoingiz bo'lmaydi. Lekin markab eski bo'lsa, yurishi qiyin bo'lsa, doim buzilib qolaversa, eng muhim ishga ketayotganingizda ham ish yo'lda qolib ketaverasiz.
Endi ayol mavzusi. Ayol agar soliha bo'lsa, ayol omonatdor bo'lsa, ayol bir ma'noda haqiqatda muhabbatga loyiq munosabatdagi ayol bo'ladigan bo'lsa, hayotingiz jannat. Ayol agar omonatga xiyonat qiladigan bo'lsa, erini hurmat qilmaydigan bo'lsa, eriga nisbatan nafrat bilan yashaydigan bo'lsa, bu hayot jahannamdan farqi yo'q. Qur'oni Karimda Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azaban nar duosi bor oyat karimada. Mutlaq hamma yaxshiliklarni o'z ichiga oladi. Hamma yomonliklardan panoh so'rash, jahannam azobidan qutulish uchun duo bu. Lekin ba'zi odamlar Hazrat Aliga nisbat berishadi. Bu oyati karimaning mana bu tafsirini ham aytgan ekanlar. Robbana atina fid dunya hasana, ya'ni dunyoda menga yaxshiliklar bergin degani soliha juft bergin degan ma'nosi bor. Chunki soliha juft, jufti halolingiz soliha bo'lsa, dunyodagi hamma yaxshiliklar shu sizda bo'ladi shu. Va fil oxirati hasana, oxiratda ham yaxshiliklar bergin, o'sha soliha juftlar bilan jannatga kirishlikni nasib qilgin degan ma'nosi bor. Va qina azaban nar, jahannam azobidan saqlagin degani dunyoda yomon xotindan oxiratda jahannamning o'tidan saqlagin degan ma'noda degan ekanlar. Demak, shumlanish ma'nosi shunga dalolat qiladi. Qadami qutlug' keldi degan ma'no mavzu, demak, avvalo qadari ilohiydagi bo'lgan narsa hisoblanadi. Lekin yaxshilikka yo'yish, kelgan ishni bo'ladigan holatni yaxshi tomonini ko'rib davom etish, bu shariat nuqtai nazaridan joriy bo'lgan ishlardan ekan. Xo'p, azizlar, suhbatimiz cho'zildi. 1,5 soat bo'pti. Xo'p, Shaha Xatamov degan birodarimiz, domla bankda pul qo'ysa, bankda pul qo'ysa protsentga kiradimi? Keyin o'sha pulni bolalar uyiga bersa bo'ladimi debdilar. Savol biroz kemtikroq. Bankga protsentga pul qo'ysa protsentga kiradi. Lekin protsentga qo'ymasa protsentga kirmaydi. Pulni pulga urushtirish joiz emas shariatda. Iqtisodiy nuqtai nazardan eng katta xatarli jinoyatlarni iqtisodiy jinoyatlarni boshida ribo turadi shu protsent. Dunyoda 64 ta odamning mablag'i dunyoning yarmi mablag'i bilan teng ekan. Dunyo insonlari bor, u 7 milliardga yaqin, 7 milliarddan oshdi odam. Shu 7 milliarddan oshgan odamning 3,5 milliarddan ko'p odamning mablag'i bilan 64 ta odamning mablag'i teng ekan. Dunyoda bo'layotgan urushlar, fitnalar, ixtiloflar, jinoyatlarning aksari shu 64 ta odamning mablag'i bilan boshqarilyapti. Dunyoni boshqarayotgan oilalar, ya'ni qo'shtirno ichida metafora bilan aytayapman. Ba'zilar bu gapdan ham o'zi noto'g'ri narsa talqin qilmasin. Dunyoga pul tikayotganlar, urushga pul tikayotganlar, davlat to'ntarishlariga pul tikayotganlar shu 64 ta oila shu. Shu qanaqa qilib shu 64 ta odamga yig'ilib qolgan desa, protsent asosida, ribo asosida. Pullar har qanaqasiga aylansin, kapitalizm tushunchasi, sarmoyadorlik, pulim tikdinmi bo'ldi, men haqman degan tushuncha, bu og'ir jinoiy tushuncha bu. Qanaqasiga ish taklif qilmagan, ish yuritmagan, yuritadigan odam bo'lmasa, pulingiz nimaga arziydi, nimaga ishlaydi? Ha, boshqa yoqqa tikaman, o'sha boshqa yoqqa tikkaningizda ham ish yuritadigan tikasiz. Ham sizda pul bo'lib, ham o'zingiz ish yuritadigan qobiliyat hammani ham qo'ldan kelmaydi. Oddiy bitta ko'ylagingizni sizning ustingizga kelib kiyilgunga qadar necha ming ta odamni xizmat singan bu ko'ylakka bitta. Bir-birda nonni yegani yuzcha nechta odam bunga xizmat qilgan? Urug'chilikdan tortib, yer haydashdan tortib, dehqon traktorni temirlariga nechta odam xizmat qilgan? Odam ularning hammasining birdamligi sizga bir-birda non kelishiga xizmat qilyapti. Islom insoniyatni
butun boshli mablag'i 64 ta odamga to'planib qolishligini oldini oladi. Zakot shunga, riboni haromligi shunga. Ribo shuning uchun harom qilingan. Protsent, foiz, sudxo'rlik shuning uchun harom qilingan. Sudxo'rlikning sababidan jinoiy to'dalar pullarni yig'ishtirib olishadi, qolgan hammani ekspluatatsiya qilishadi, ishlatishadi, haqqini bermasdan ularni ustidan hukmronlik qilishadi. Men pul tikyapmanmi? Bo'ldi, meni aytganim bo'ladi deyishadi. Bo'lyapti shu ishlar. Shu ishlar bo'lyapti. Iroqni dabdala qilganlar biz pul tikyapmiz, shuning uchun deyishdi. Libiyani dabdala qilganlar shu Fransiyani pulini yo'qotishlik uchun pul tikyapmiz deb qilishdi. Suriyaga bo'layotgan urush pul tikkanlarning tepasidagi ish. Turkiya rejadagi ish shu, shunaqa rejadagi ishlar. Shuning uchun foiz kichkina ko'rinsa-da, u harom, buning jinoiy sabablari borligi uchun shariat uni harom qilgan. Hatto Alloh subhanahu va taologa qarshi urush e'lon qilganlik bilan tahdid qilgan. Riboni yomonligini Qur'oni Karimda buni bayon qilganda. Endi ikkinchi jihati savolingizning Shayxa Xatamov. Savolingizning ikkinchi jihati o'sha protsentga olgan pulni, haromdan olgan pulni bolalar uyiga bersa bo'ladimi deyapsiz? Bu ixtilofli mavzu, ya'ni ixtilofli bu mavzuni avvalo foiz harom ishdan shariat qaytaradi, lekin bir odam bilgani yo'q, bilmadi, shariatni bu mavzusini eshitmadi. Endi qo'liga shunaqangi harom pul kelib qoldi. Nima qiladi? Desa, kambag'al, muhtoj, beva, bechoralarga savob umid qilmasdan berib yuboradi. Bu joiz. O'zi avvalo kimnidir haqqini o'g'irlagan bo'lsa, kimnidir haqqiga tegishli mablag' bo'lsa, avvalo egasini topib berish kerak. Yo egasini topa olmadi-yu, nima qiladi? O'sha egasining nomidan sadaqat qilib yuboradi, o'zi savob umid qilmaydi. Chunki harom pul. O'sha puldan kambag'allar, bechoralar foydalansin deyiladi. Abdulg'ani Qodirov degan birodarimiz, ustoz Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam Qur'on menga 7 harfdan nozil qilindi, hadisini sharhlab bersangiz, iltimos biroz tushunmagandim debdilar. Bu katta mavzu juda ham. Harf ma'nosiga ixtilof bor. Ba'zilar 7 ma'noda deb tafsir qilgan, ba'zilar 7 xil vajihda, lahjada deb tafsir qilgan, ba'zilar 7 xil ahkomda deb tafsir qilgan, ba'zilar 7 mavzuda deb tafsir qilgan. Bularning hammasi bitta narsaga kelmagan. Hammasini bitta deb tushunaveramiz. Unda ham, bunda ham deb aytishgan. Sab'ata ahruf bu harf ma'nosi da ixtilof bor. Harf o'zi nimaga aytiladi degan. Ulumul Qur'on fanida menimcha buni suhbatini qilganman men, astoyda to'xtalgan. Sab'ata ahrufga alohida suhbat qilganman. Alloh alam yodimdan ko'tarilmagan bo'lsa, 1 soatdan oshiq suhbat qilsangiz yetadigan mavzu ya'ni. Men qisqa londa qilib gapirdim. O'sha sab'ata ahrufdan murod bu 7 xil qiroat emas. Chunki qiroat 7 xil emas o'z aslida. Qiroatning 14 ga yaqin mutawatir qiroat bor. 10 ta mutawatir qiroat bor. Imom Shotibiy 7 qiroatni jamlagan bo'lsalar, Imom Jazariy 10 ta qiroatni jamlaganlar, 3 ta qiroat mutawatirdan qo'shganlar. Bu qiroatlar rivoyatning mutawatirligiga ko'ra turli bo'lib qolgan. Arab tilini bilgan, arab harflarini o'qigan, ko'rgan odamlar u harflarning holatiga qarab qiroatlar turli bo'lishligini joizligini biladi. Sunnat inkorchilari, biz faqat Qur'ongagina amal qilamiz degan odamlar mana shu ma'noda ham savodsiz ekanlarini isbotlab qo'yishadi. Chunki Qur'oni Karimning ham rivoyatini o'sha sahobalar, o'sha tobi'iylar, o'sha ummat rivoyat qilgan. Hadis roviylari rivoyat qilishgan. Ana shu sababli qiroatlar turli vajhda kelgan bizgacha.
Qiroatlarning turli vajhda bo'lishligi ummatga manfaat xolos. Ma'no ko'payadi, mavzu kengayadi. Yo'l kengayadi. Faqat bitta narsani ushlab olmaysiz. Boshqa qiroatga ko'ra bunga ma'lum narsaga joiz degan narsa chiqadi. Fuqaholar bunda maydonning mavzuning kengayishida ummatga manfaat borligini aytishgan. Sunnatni inkor qilib faqat Qur'ongagina ergashaman deyotganlar, Qur'onni ham yaxshi bilmaydigan odamlar. Shu hozirgi Usmon mushafidagi ikkita sahifaning orasida turgan Qur'oni Karimni shu Qur'on deyishadi. Vaholanki u mushaf u. Rasm u. Qur'oni Karimning surati, yozilgan surati, haqiqiy Qur'oni Karim tilovat qilayotganimiz u. Chunki yozilgan Qur'onda qiroatni chiqarib bo'lmaydi. Bir odam Qur'onni o'qib o'zi qiroat chiqara olmaydi o'tdan. La ta'manna ni qanaqa chiqaradi Qur'onga qarab. La ta'man na la ta'man degandan keyin labimizni ovozsiz uga moyil qilamiz. La ta'man na qilamiz. Bu ustozdan eshitibgina o'zlashtirish mumkin bo'lgan tajvidning bir ko'rinishi. Mushafdan uni qilib o'qib hech kim tushunmaydi uni qanaqa qilib qilasiz uni. Nimaga shunaqa desa o'sha la ta'mandan keyin nedan keyin vav bor o'shatdi. La ta'manuna o'zi. O'sha la ta'manuna ni ishorasi uni qilib ketaradi ishmom qilib. Ya'ni Qur'onga gigina ergashaman, sunnatni keragi yo'q deyotgan bu duhoba ishtonlar bu mavzularning hidini ham bilmaydi. Shuning uchun ularni doimiy suratda botil ekanligini aytib turishimiz kerak. Qur'oni Karimning o'zini 14 xil qiroati bor. Mutawatir 14tasi. 10tasi jamlangan. Va 14 dan oshib shoz qiroatlar bor. Shoz mutawatirga yetib bormagan. Bu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Akmalxon Yusuf birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Azon aytilayotgan paytda ashhadu anna Muhammadar Rasululloh degan joyga kelganda ba'zilar qo'llarining bosh barmog'ini tirnog'i bilan ko'zlariga surtishadi. Bu qanday amal debdilar? Bu amalning asosi yo'q. Ruhul ma'oni degan ba'zi kitoblarda ishora qilib ketgani bor ekan deyishyapti. Odam alayhissalom buni qissasi shunaqa. Odam alayhissalotu vassalom yaratilganlarida tirnoqlariga qaragan ekanlar, tirnoqlarida payg'ambar alayhissalotu vassalomning suratlarini ko'rgan ekanlar. Va o'shani o'pib ko'zlariga surgan ekanlar. Degan ma'noda qissasini aytishadi. Lekin bu qissaning asli asosi birorta sahih to'plamlarda yo'q. Hadis shariflarda sihohi tis'a deymizmi? Sihohi sitta deymizmi, bu to'plamlarning birortasida bunga dalil yo'q. Bu amalni shar'iy nuqtai nazardan islom joriy qilgan amal deyishlikdan ehtiyot bo'lish kerak. Bir inson payg'ambar alayhissalotu vassalomni nomlari zikr qilinganda sallallohu alayhi vasallam deyishligi sunnatda sobit. U zot sharifga nisbatan hurmatni ifoda qilib qo'lini ko'ksiga qo'yishligi uni o'zini ixtiyori. Odob hurmat ma'nosida o'zini ixtiyori, shar'iy nuqtai nazardan dalili yo'q. Bir kishi ko'zim qorachig'i degan ma'noda payg'ambar alayhissalotu vassalomning ismlarini ko'zlarini qorachig'idek bilishligini ifoda qilishligi o'zini ishi u. Buni shar'iy nuqtai nazardan amal deb odamlarga targ'ib qilish, bu bor shariatda deyish to'g'ri emas. Mana bu xatar. Payg'ambar alayhissalotu vassalom Man kadiba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar deganlar. Mutawatir hadis bu.
Kim mening nomimdan qasddan yolg'on to'qsa, joyini jahannamdan tayyorlab olaversin deganlar. Chiqmaydi degani u. Yaxshilab o'tirib olsin jahannamga degani. Shuning uchun bunaqa narsalarda dalil bo'lish kerak. Ibodat ma'nosi, savob ma'nosi umid qilinadigan narsalarning asosi dalili shar'iy asoslarga suyangan bo'lishi kerak. Ali Abdullayev degan birodarimiz. Ustoz, ikkita xotini bor odam, xotinni yaxshi ko'rishda ham adolat qilish kerakmi debdilar. Niso surasida Alloh subhanahu va taolo ikki xotin, 2, 3, 4 xotin olishlikka adolatni shart qilib qo'ygan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ذَلِكَ أَدْنَا أَلَّا تَعُولُوا degan. Ya'ni fankihu nikohlaninglar ma toba lakum sizlarga yoqqan o'zinglar yoqtirgan ayollardan qizlardan nikohlanaveringlar mathna ikkitaga ikkitadan va thulatha uchtadan va ruba va to'rttadan. Bu oyatdagi vav kalimasi ta'qibni bildiradi. Ya'ni ta'qib tartibni bildiradi. Jamni emas. Vavni bir qancha ma'nolari bor. Ba'zi odamlar mana shu vavni jam ma'nosida deb 9tagacha ruxsat deb o'rishgan. Bu shar'iy asosi yo'q. 9ta payg'ambar alayhissalotu vassalomning o'zlariga tegishli. Agar jam ma'nosiga tushunsak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hayotlariga tegishligina bo'ladi. Boshqalarga emas. Boshqalarga shu 4ta g'oya hisoblanadi. G'oya hali yuqorida aytganimizdek, mug'oyani ichiga oladi. 4tagacha mumkin. Chunki hadis shariflarda ko'p rivoyatlar kelgan. Islom shariati ko'p xotinlikni joriy qilmagan. Islom shariati ko'p xotinlilikni chegaralagan. Odamlarni 10ta, 15ta, 20ta, 100tagacha xotini bor odamlar bo'lgan. Islom bunaqa bo'lmaydi. 10ta, 15taga sen nima qilyapsan? 4ta to'xta degan shariat. Hadislar bor. Sahih Buxoriyda, Muslimda, boshqa rivoyatlarda bor. Bir sahoba kelib, "Ey Allohning rasuli, 5ta xotinim bor, nima qilay? Bittasini taloq qil" deganlar. Qolgan 4tasini xohlasang ushlab qol. Bittasi 6ta deganda 2tasini qo'yib yubor deganlar. Mana shunaqangi holatdan islomga bo'ladigan ta'nalarni oldini olishimiz kerak. Islom ko'p xotinlikni joriy qilmadi. Ko'p xotinlik bor edi, islom kelib chegaraladi buni. Va chegaralash bilan birga adolatni shart qildi. O'sha adolat nima? Adolat mana bu oyatda kelgan adolat moddiy adolat. Mutlaq adolatni amal qilishligi, unga olib bergan narsasini bunga, unga qaragan ko'rsatgan e'tiborini bunga qilishga harakat qilishligi bu yaxshi, lekin vojib bo'lgan, qilmasa gunohkor bo'ladigan adolat tungi billa yotishlik. Jinsiy munosabat muhim emas. Uzrli bo'lsa ham uning navbatida uning uyida yotishlik, uning to'shagida yotishlik adolat hisoblanadi. Bir kun unikida, bir kun narkinsinikida yotiladi. Mana bu adolat. Lekin shu Niso surasining oxirrog'ida, keyinroqda Alloh subhanahu va taolo "Valan ta'dilu baynan nisa'i valau harastum" degan. Ayollar o'rtasida agar astoydil urunsangiz ham adolat qila olmaysiz degan. Valan tastati'u an ta'dilu baynan nisa'i walau harastum. Yo'q, qila olmaysiz adolatni degan. Mana shu oyatni dalil qilgan ba'zi olimlar, yuqorida haliga 2, 3, 4 ni jam qilib 9ta sanaganga o'xshagan odamlar, ko'p xotinlikka mana shu oyat
to'siq qo'ygan, ko'p xotinlilikka ruxsat yo'q. Chunki adolat qila olmaysizlar, deyapti. Ko'p xotinlilikka yuqorida adolatni shart qilingan, deb shuni dalil qilishgan. Lekin fuqaholarimiz, ulamolarimiz hadis shariflardan keltirib, siyratdagi sahobalar, payg'ambar alayhissalomning atrofida yashagan odamlarni dalil qilishib, to'rttagacha mumkinligini aytishgan va bu oyatni yuqoridagi oyatga jamlashlikda bundagi adolat qalbiy adolat deyishgan. Ayollaringiz o'rtasida qalbingizga hukm o'tkazolmaysiz. Bittasini ko'proq yaxshi ko'rib qolishingiz bor gap bu. Faqat bu joyda bunga imkoniyatingiz yo'q degan narsa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotlarida, duolarida bizga ta'lim sifatida kelgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam duo qilardilar. Har kecha 9 ta ayollarini aylanardilar va duo qilardilarki, "Allohim, mendan talab qilganing adolatni qo'limdan kelganicha bajardim, lekin men o'zim qila olmaydigan ishimda meni kechirgin" deganlar. O'sha qila olmaydiganim qalbimning ishi. Qalb bu insonniga bo'ysunmaydi. Kimmidir ertalab turib borib falonchini yaxshi qilib kelamiz bugun deya olmaysiz. Qalb bu Alloh subhanahu va taoloning latif yaratilmishi, insonga berilgan alohida bu imtiyoz bu. U qalb, bizning qalbimiz Allohning qudrati qo'lida xohlagan tomonga aylantirib qo'yishi mumkin. Shuning uchun Rasululloh aytadilar: "Allohumma ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik." Ey Parvardigora, qalblarni aylantiruvchi zot, meni qalbimni diningga aylantirib qo'ygin derdilar. So'rashimiz kerak, qalbimizga tushadigan yomon narsalardan ehtiyot bo'lishimiz kerak, zikrda doim bo'lishimiz kerak, ko'z orqali bo'ladigan ko'z zinolaridan ehtiyot bo'lishimiz kerak, qalbni kirlatib qo'yadigan, qo'l bilan, quloq bilan, og'iz bilan qilinadigan gunohlardan ehtiyot bo'lishimiz kerak, qalbimizni kirlatib qo'yishni oldini olishimiz kerak. Va qalbimizga Alloh va Rasulini yaxshi ko'radiganlarning muhabbatini solishini Allohdan so'rashimiz kerak. Va o'sha ayollar o'rtasida yaxshi ko'rishlik, ayollaringiz o'rtasidagi yaxshi ko'rishlikda taqsimot yo'q. Uni qancha yaxshi ko'rsang, buni ham shuncha yaxshi ko'rasan degan talab yo'q. Bu insonning ixtiyoridan tashqari narsa. La yukallifullohu nafsan illa usaha. Inson, nafs, jon u ko'tara olmaydigan ishga taklif qilinmaydi. Alloh uni taklif qilmaydi. Lekin shu joyda bir sharti bor. Bittasini yaxshi ko'rasiz, ikkinchisini sal o'rtacharoq yaxshi ko'rasiz, buni unga ta'na qilib, uning yuziga solishlik yaxshi emas. Bu narsalardan ehtiyot bo'lish kerak. Yaxshi ko'rsangiz, ichingizda bilib qo'yavering. Odamlar bilsa, falonchini yaxshiroq ko'radi desa zarari yo'q. Siz yaxshi ko'rishligingiz unga ko'proq e'tibor berishingizga, nargini sal kamroq yaxshi ko'rishingiz unga kamroq e'tibor berishingizga sabab bo'lmasligi kerak. Moddiy taqsimot, moddiy e'tibor adolatni talab qiladi. Azizlar, shu joyda suhbatimizni yakunlaymiz. İnşallah kelasi suhbatlarda yana didor ko'rishguncha duolaringizlarga muhtojmiz. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatda bardavom qilsin. Duo so'ragan birodarlarimizga Haq subhanahu va taolo o'ylagan niyat maqsadlaridan ko'ra afzalini ato qilsin. Farzand zurriyotlarimizni Qur'oni Karimni yod olgan, ilm, ma'rifatli ummat va millat uchun xalq uchun manfaatli farzandlar bo'lib tarbiya topishlarida Haq subhanahu va taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.